Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli do'stlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Suhrob, siz Samarqand uylari kanalini kuzatyapsiz. Bugun sizlarga juda ham kerakli bo'lgan videoni tayyorlamoqdamiz. Samarqand shahar markazida, ya'ni pavarot va vokzal o'rtasida yo'lni bo'yida joylashgan joyda yangi domlar qurilyapti. Mana katlama ishlari hozir bosh ketyapti, katlama ishlari bo'lyapti. Xo'p, bu uyni imtiyozli kredit asosida olish imkoniyati bor. 22 yilga olish imkoniyati bor. 2 yillik imtiyozli davri 20 yilga qolgani ipoteka qilib olsangiz bo'ladi. 2 yil davomida imkon darajasida to'lov bor. Video oxirida men qo'yib boraman to'lovlarni, planirovkalarini, planlarini uyni, mana shu qurilayotgan uylarni planlarini va narxlari video oxirida chiqadi. Xo'p, hozir joylashgan joyini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Biz esa videoni boshladik. Do'stlar, biz hozir mana Oktyabrskiy ko'chada turibmiz. Bu yangi qurilayotgan domlar mana shu yo'lning ustida joylashgan. Bu eski choy fabrikasining o'rni bo'ladi. Bu yog'i mana shu to'rimiz vokzalga ketadigan ko'cha, bu tomoni mana pavarot. Pavarot mo'ljal mana shu Konstantin mehmonxonasi bo'ladi. Mana shu yerdan ichkariga kirib, hozir katlama ishlari bo'lyapti. Bu yerda katlama ishlari ketmoqda. Hozir shularni tomosha qilamiz. Shu yerdan kiramiz do'stlar. Hozir mana bu zdaniya buzilyapti. Mana shuning o'rnidan ham tushadi. Bu yerda ko'p qavatli uy bo'ladi, 10 etajlik uy, 10-etaj penthouse bo'ladi. Hozir katlama ishlari boshlangan. Ko'rsatib o'taman katlama ishlarini. Bu yerda mana bu zdaniya buzilyapti do'stlar, mana shu buziladi, buning o'rnidan ham dom tushadi. Bu eski choy fabrikasining o'rni. Xo'p, hozir katlavani ko'ramiz. Mana kranlar turibdi. Do'stlar, katlama ishlari mana shu yerda davom etmoqda. Mana shu yer hozir qozilyapti. Bu yerda 7 ta dom quriladi, 3 podezlik, 10 etajlik domlar bo'ladi. 10-chi etaji bo'yi aytib o'tganimdek penthouse bo'ladi tepasi. Mana shu territoriya mana shunday ko'rinishga ega. Bu 22 yil davomida olsangiz bo'ladi, 2 yil imtiyozli muddati bor. Egalik huquqi chiqqandan keyin 20 yilga ipoteka qilib olsangiz bo'ladi. 2 yil rassrochkasi bor. Oyma-oy to'lab borasiz imkon qadar. Narxlarini video oxirida qo'yib boraman price listlarini. Ma'lumot uchun mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib batafsil olasiz. Xo'p, do'stlar, ko'rib turganingizdek, mana shu joyda 7 ta bino quriladi. 10 etajdan 10-chi etaji penthouse bo'lyapti. Xo'p, bu uyni naqdga olsangiz ham bo'ladi yoki 2 yil davomida bo'lib to'lash imkoniyati ham bor. Kim xohlasa kredit qilib olish ham mumkin. 22 yilga tushadi krediti, 2 yil imtiyozli muddat, 20 yil ipoteka bo'ladi. Narxlar o'zgaradi, har xil turdagi narxlar. Boshidan to'lov kamida 30% bo'lishi kerak. Qolgan summasi imkon darajasida to'lanib ketaveradi. Domimiz xudo xohlasa qancha vaqt tayyor bo'ladi? Bu domlar xudo xohlasa 2 yil davomida qurib bitiriladi, korobka holatda topshiriladi, remontni o'zingiz qilib olasiz dalchi. Agar quruvchi bilan kelishadigan bo'lsangiz, remontlarni ham qilib berishadi. Kim qanday xohlasa olish imkoniyati bor. Kimgadir korobka, kimgadir remontlik. Marhamat, videoni do'stlarimiz bilan ulashamiz. Yo, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.